Birov marketolog desa, birov bloger dedi. Ishqilib Said Abdulla Madaminov. Toshkentda ish bilmagan o sepda turib, xudo xolasa yana Xorazmda birinchi datning aytgan tamam. Buni Toshkentda o'chakda bichormadik, bu yerdan o'chak turib ishdik. Yaxshilik bu narsa. Men bunun mazıda bo'laman. O'zi valla ko'rganda, buni dizayn ham niyab ishlagan, kamam niyab ishlagan, harakat o'zi. Italyan yangilik ashta to'xtamay turibdi. Men hayron qoldirgan tomondan, misol uchun, bahasi desam da bo'lsa edi. Bilmas, 30-40 ming so'mlik narsa to'g'rimi? Guruhdan vaqtda. Bak 16 ming so'm, 18 ming so'm, 20 ming so'm shunday o'zim hayron qoldim bahasini ko'rib. Nechun bunday deb turib o'zim ham so'radim, qarasak, hamma pramo Xitoydan kelib turibdi-da, o'zi Xitoyning narsasi-ku. Ondan ziyod davlatda 3 mingdan ziyod filiali bor. O'zbekistonda 28-chi bu. Voy. Hamma pramo shundan kelib turibdi, shuning uchun marja kam ish qilib arzon bo'lib turibdi. Yo'q, vaqti zo'r. Shuni ushlab turamiz, qimmatlatib berish yo'q. Odamlar